Qizig'i bor tashlang. Ishkariga kelib qolsangiz 300-400 olasiz. Просто hech nima qilmang. O'lgan giroy oldida bo'lsangiz, tinq etib qoqadi. Kimga qarshi turaman men? Magnusga qarshi tursam kerak, topor olaveramiz. Давай, ketdik. Klok четверкami? Kim четверка? Bizda u ko'p ekan четверкalar. Пятерка kim bizda? Lina Mider, bu пятерка. Azandak slot bering, через donat orqali gaplashamiz. Uf, бля. FF 15 минут на X не тема, да? 100% уверен, да? За свои слова отвечаешь, Ходжи Акбар? Если я выиграю эту игру, что будет? Хотя, блядь, там Магнус, да, вот против меня. Рейдж прожимаешь, Магнус ультит. Давай, solinglar uni. Vengani, vengani. Aylanadi hozir bu. Bu aylanadi. Qochish kerak, Klok. Stan. Хорош. Stan. Хорош. Voy, Klokka berish kerakmidi? Sapogi yo'q, sizlarniki u. 100%. Bitta udar. Хорош, xilkasi ham ketdi. Kobot. Nima qilyapsiz, брат? Bolalarga gref qilib berdilar. FB. Ux. Double ku o'tdi. Hop. Talashamiz kriplarga endi. Agar qilamiz mana pachka. Bu yoqda urishaylik. Voy. Нежданчик bo'ldi-yu. Magnus solo turganda boshqacha bo'lardi hozir. Man levelim oshib ketyapti-da. Bular ikki kishi turib bo'linadi leveli. Keyin gaplashamiz bitta-bitta ke. Bir beradimi? Voy, talashyapti-yu. Bitta kripki. Bunisi fissura bilan, unisi birinchi skill bilan. Talashyapti krippi. Topor olganmi kamida? Yo'q, topor olgan ekan. Yozyapti hozir. Keting deyapti unga. Ha, bitta ekan Magnus. Voy, voy, voy. Бля, пиздец, он смешно умер. Ikki marta urildi kogiga. Да не, все тут они, по-моему, проиграли. Bitta stikcha olamiz ha hozir. Ikki bossa stik. Ishlasa kerak. Hop. Kirsin, mana shu bichga kirsa agar harakat qilamiz o'ldirgan. Puli tayyor o'sha sovring. Kirolmaydi endi. О, Сергей Лели. Давай, родной. О. Uzoq o'tiraylik, o'tsin, o'tsin, o'tib ketsin. Давай, Sergey Leli, o'ting, brat. Bekorda urushyapsiz boru men bilan. Voy, bile, boru. O'ting, o'ting, jigar. O'tsangiz yotasiz lekin, aytib qo'ying. Voy, nima unaqa qildingiz? Bitta uri yana. Voy. Nima holatda man bunda? Bitta uri, bitta uri. Voy, хорош. Gap yo'q, brat. Спасибо за донат. Спасибо за донат. Оп. Оп. Сейчас отвечу. Полегче. Rahmat, Sardor. Чё с тобой? To'yoni tashlab berdilar menga. Hozir Sardor, 1 sekund. Radik, hozir. Красавчик. Nurike, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, jigar? Bormisiz? Nurike. Какие люди в Голливуде. Mani ham olib ket. Bo'ldi. Endi gaplashamiz. Ko'z tegmasin. Nuriken, спасибо, брат. Сексуальный фил. Telegramda kutib o'tiribman haliyam. Yozing tezroq, avtobus ketaveradi bo'lmasa. Avval miyasiga chiqaman Buxorogacha. Hozir, 1 sekund jigar. Hozir. Mana shu pachkani oling. Qura qani? Retsept kelaversin, ungacha 500 to'plab arlet yeb olamiz. Seksualniy fil, seksualniy donatlar bilan xursand qoldilar bizani. Rahmat aka, hozir yozib yuboraman. Jiga. Yana bitta podxod keldi. Bale. Tez uring. Mana shu klip arlet bo'ladi. O, zo'r. Xo'p, qani nomeringiz? Так. Contacts, add kontakt. Telefon nomer. 90limidi aka? Ha, 90lik, to'g'ri. 002. Mayli, streamda aytmang. Yozib yubordim aka sizga Telegramdan. Тихо, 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 тихо. 34 кило осталось, да? Хороший челлендж. Bilaman, ko'p ekan, man bu Magnus 6 beradi hozir, по-любому подтавр kirsa. Mandan Toyona aka, yo Rossiyadaman. Ko'ngil uchun aytasizmi degandim. Ahaha, baxtli bo'ling aka, ertalab ham stream qilib turing, odam sog'indi siz bilan o'ynashni. Kechki kira olmaysizmi? Jigar, men уже ertalab qilolmasam kerak. Endi kunduzi ishlar ko'p-da, brat. Kechga sekin bo'shab kiryapman streamga. Kunduzi vaqt bo'lmayapti, to'g'risi. Ozgina rasxodlar ko'payib ketdi, o'shaning uchun stream qilyapman-da. Ozgina shu yoqqa streamdan donat ishlab olay deb. Rasxodlar juda ham ko'p, boru to'y harakatlari bilan. Endi qachondir baribir bo'lish kerak narsa-da. Xudo xolasa shu qancha tezroq bo'lgani yaxshi. Уже kech qolyapman. 27 ga kirdim уже. Yana ozgina o'tsa vashi yana желание yo'q bo'lib qolardi-da, уже sezonman-da, qanaqadir yoqmay yuruvdim. Qiz topiladimi, yo'qmi deb. Xudo xolasa mana yaxshi oiladan topildi. Уже harakatni boshladik. O'zim niyat qilgandek topildi. Yaxshi oiladan. Shu bilan keyin maza qilib hayot дальше продолжается. Ozginadan keyin kichkina zapchaslar paydo bo'ladi. Adam a за что с тобой mana deb yursa zo'r bo'lsa kerak. Endi bilmadim. Zo'r deyishadi-ku. Xudo xohlasa to'ydan keyin yanada harakat boshlanadi. Keyin действительно patent qilishga to'g'ri keladi. To'g'rimi aka? Da? Конечно. Oilam bor, bolalarim bor deb aka. Harakat qilishim kerak, pul topishim kerak, to'g'rimi? Uyim joyim deysanmi? Ha. Bola chaqam deysan. Xudo xohlasa. Inshaalloh o'sha kunlarga lekin tezroq. Ha, bo'ladi hammasi. Всему свое время deydi-ku, ha? Bizga shu 27 da nasib qilibdi-da, Xudo xohlasa. 27 yosh. Kimdir kech, kimdir voqli misol uchun. No, kech bo'lgani yaxshi, baribir. No, yosh o'tgan sari yaxshi deb o'ylayman. Понятие bo'lishi kerak. Ancha-muncha narsa ko'rdik. Tak, hozir marta nima bo'lyapti? Dageri bormi? Men bunga kirsam? Yo'q, dageri yo'q. Bundachi? Tak, Shakir yotadi hozir. Meni yo'limdan chiqib qolsa. Da, kelyapti. Vardi yo'q ekan. Sergey Lili ketdi. Meni ko'radi hozir. Bir bosaman. RP beradi. Yo'q, RP bermadi. Просто qochib ketdi. Ну тебя нахуй dedi, qochib ketdi. Ko'z tegmasin. Men bilaman nimaga qochib ketdi. Chunki u line-ni bermadi-da unga. Voy, good luck oldi Dagger. Daggerga pul tashlab berishdi hozir. Voy. Tilla. Что с тобой? Full free man. Нереальный фри. Jaggerchi? Jagger 3-1 8-level. И tower turibdi. Men tower olganman, 3-0 man, 11-levelman, вообще 2000 pulim ham bor yana. Перефармливаем Джаггера. Хотя Джаггер намного быстрее фармит, потому что у него криты есть. И он лавкач, да? Tezroq farm qiladi Nax'dan demoqchiman. Voy, Sergey Lili. Ha, yo'q. Meni ham olib keting, brat. Mendan qochyapti, lekin qocha olmaysiz уже, brat. Men tegizga kiraveraman. O Fissura kelmasa, va uraverar ekanda bu tower. Бля, fissura kelmasa bo'ldi, Sergey Lili'da. Темнотаdan такой сюрприз deb. Ha? Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Takti. Nima? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Bormisan? Da, zo'r. Sakkiz man keldim yoningga. Nima ko'tarib yuribsiz aka? Qalaysiz? Rahmat. Tuzukmisiz? Sunnati. Нормально, сами как? Bormisiz aka? Ha, Kelarkansiz-da. keldim, keldim. Man ko'rib ketdingizmi qachon? Ha, kech bo'lgandi. Ishdan endi ishdan. Uyqu yo'qmi? Во, смотри, 4 удара дал. Охренеть. Solishamizmi aka? Есть желание? Да, конечно. Бешеное? Oy, manasi qolmadi mana buni. Dash torimdan boshlaylik. Voy, podmetga yomon sovuqdi lekin giroyim. Stan, stan, родной, stan. Хорош. Vo, raketa bilan olib qo'yar ekan. Uydagilar yaxshimi aka? Что нового? Tinchgan yerda choyxona. Да? Senki, moshkichi. Nechida? Bu metka, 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 metka. 8. Valla, o'ldimi deyman. 8. Такой. Maza qilib ketasan. Ha, ertaga yo'lga chiqaman-da. Kech, kechga. Ha. Kostyum zakaz beruvdim, уже tayyor bo'libdi-da, o'shanga keluvdim. Anunga. Semirdimmi? Xursand qilmang odam. Qo'llaring to'xtalish kerak. Seryoz. Yo'q, hazillashyapsiz. U kompliment u men uchun. Da, rejimda-da. Endi rejim qanaqa? Shu 3 gacha o'ynayapman-da. Kamsan. Hozir pitani. Только так. Olib san bilan oldim. Yo'q, ikkitasi. Ha, bitta o'zi keldingizmi? Aziz akalar qayerda? Endi hozir mana kelishim tugadi. Ha, Qo'yayotgan narsa ekan. Ko'rishmayapsan? siz ham bilasiz nima ichishni. Litga o'tdingizmi? Ha, bundan keyin boshqa narsa topmayapti. Ha, mana shu eng yaxshi ta'mi. Boshqasi bo'lmaydi, ha. Keyin yana bittasi bor, smorodina bor-ku. Bluemi? Blueberry. Ha, o'sha. Fioletoviy bor-ku. U bitta. Bilan RPS bormi buni? Yo'q ekan. Ana rosa maqtadi, maqtadi, Vengelbi bor, anorligini. Bu o'ldami? O, cho'tki. Vengelbi? Qaysi birini? Anorligini. Вообще дешевка ekan bu. Tushadimi? Voy, mana tugamas ekan buni. Bitta, ikkita. Zo'r, дальше. 31 кило остался, да? Или сколько? 36 ta deganmidi? Ha, 36. Nechta qoladi shunda? Nechta? 9 ta bo'ldimi? Ha. 27 ta. 27 ta. Ну, сейчас Рошана заберем. Давай. Qolsa bo'ldi. Uni berib qo'ydim. Voy, yomon soatdi, lekin герой подметка bor-u. Man oliy 9-0 ekan menda. Oo. Mayli, ol, ol, ol. Midersiz-ku. Bash yig'amiz, bash. Bilamay. Tepada сочный farm kelyapti. Sergey Leli 1.6-ku, brat. Nima bo'lyapti sizga? А за самый крупный донат сколько? 200 тысяч рублей, брат. Недавно где-то, 2 недели назад было. 200 тысяч рублей закинул один aka. Tohir aka. А ну, я же машину купил. Он этот, suyunchi berdilar aka. Michelin balon. 4 ta Michelin balon sovg'a qilganlar menga. Ana kun to'yona deb 200 ming rubl tashlab yubordilar boru, brat. Tohir aka. Давай, ketdi. Voy, Slardar zo'r o'ynadi. Voy, успел как я. Давай, давай, давай. Nechta mana? Так, ushlayman. Bekor o'tga sakradi mana. Bitta. Abyssal bor, xo'p. 11 ta bo'ldi. Yana 25 tami? Push qilmaymiz. 25 ta kill qilish kerak. Mana bular quvlab yuribdi lekin. Lina 19.2 mi? Anu brat yaxshi o'ynayar ekanlar lekin, borib. Bratga qarshi o'ynashim kerak men. Qiziqroq bo'lish uchun. Quvlab yuribdi bor. 19 ta kill qayerda? Yomon uraman lekin Sergey Lili. Voy, buni 2 ta udar. Voy, buni 3 tami? 3 ta ekan. Voy, zo'r. Qochamiz, tirilsin. 23 ta kill qoldi. Bular ham eshityapti. Atay anu split qilmayapti. Atak Abyssal bilan uraveraman men shuni. Manga qoldirma shuni. Ha. Uy, zo'r, cho'tki bor-u, eshityaptilar manimcha. Naushnik kiyib olganlarmi? Nimani yaxshi o'ynayotgan? Zadar deyman-a? Linami? Ha, cho'tki o'ynayapti. Brat. Oo. 22 ta kill qoldi. Yanami bitta buni? I buni, ha? Davay, ketdi. Qaysi birini birinchi? Ha, menga shakarga star. Bash. O. Voy, Bash kimga berding? Bashni Jaggerga berib qo'ydim. Tushishi bilan. Nimaga? Bu star beradi-ku baribir. Ikkisini ham to'xtatib qoldi, uradigan joyida. Shakerga star. Bash. Shu urib tashlamasin dedim-da, krip. Urolmasa joning ko'p edi. Nima? Bilamishki ishlamay qoldi. Fortichka bor har doim sizda, Jamshid aka. Ha, mayli, cho'zilsin sal. Hozir trikov oldi. Mana bunda bash bo'lsa kerak hozir, yo dagger oladimi? O'yin qiziqroq bo'lsa. Buni почти hamma krip bo'libsiz-u. Voy, 146 ta bo'libdi 23 minutda. 23 minutda qancha kirib chiqadi? Savol sizlarga. Kalkulyator olinglar. 23-minutda 146 topibman. Qancha chiqadi o'zi? Не знаю. Har 30 sekundda 4 ta kirib chiqadi-da. 4 ta chiqsa, 3 ta tomon. Ha? 3 ta tomon bo'ladi. Bir tomon hisoblanadi. Yo'q, o'zi bitta tomon hisoblanadi. 3 ta emas-ku. 3 tasidan ola olmayman-ku men. Bitta tomoni hisoblanadi. 20 minutning sekund bo'ladi. Ha? Sunnati. Как с математикой, aka? 20 minutda 160 ta, 30 minutda 240 ta. Yo'q, miyasi kalkulyator ekan. Chiqdi-da, 180 tadan 140 tasini oldi. 140 tamidi? Mana hozir данный момент. Hozir данный момент turing 24:30 bo'ldi, mana yana bitta pachka chiqdi. Yetib kelmadi. 24 uring. 180 ta-da. 180 ta bo'ladi. 180 ta chiqqan bo'lsa, shunda 140 tasini oldi. Chunki endi o'rtada giroylar ham bo'ldi. 15 ta giroy bor. O'sha vaqtda baribir 15 ta giroy bo'ladigan bo'lsa, kamida 5 ta partiyani o'tkazib yuboradi. Kamida. Smokda ekan ular. O'zi bilan oldi giroyni, kliplarni. Smokda ular. O'zi bilan. Ishganlar. Sanga bor-ku. Mana qiziqarli bo'lish uchun o'ynaydigan giroylar. Lina, Shtorm, Pak, Tuskar, Pak, Sefer, Pak, bo'ldi. Mana shu qiziq sheker. Mana olma, bilan sanga emas. O'zi men aytdim, Shtormni olgan dedi, zo'rroq bo'ladi. Voy. Ko'rmadim. Qarab turaman, bor. Bu bilan ozgina shoshildim-da chiqishga. Voy, buni bitta udar, anuni ham bitta udar. Ikkita bo'ldimi? 17 ta bo'ldi. Shtorm o'ynaganda pul ustimda qarab turaman. Nechinchi minut? Urayman shuni aka, men. 3 bitta. Ya bor. Dalla. 18 ta, yana 18 ta qoldimi kill? Nimalar bo'ladimi 18? 100 tashlayman dedi. 36 ta ursak dedi. Qilish kerak. Qilish kerak 100% aka. Qo'ymasa kechirim. Yo'q, qo'ymasa qilish kerak sekin. Yo'q bo'lib qolmasa bo'ldi o'sha yozgan odam. Batareyani bera oladi. Katapult qo'lcha yomon shaqillatyapti. Minus 2 bo'lib qoldi manimcha. Yo'q, ha. Beryapti. Minus 1 ko'rsatyapti. Minus 2 gacha chiqadi. Sovuq. Ha, yo'q. Yaxshi kiyinish kerak. 184. 184 ta chiqadimi? Ha, hamma yozyapti. 184 ta kirib 23 minut. Bo'sh kalkulyator urib bo'ldi. Linadagi bolani ismi Doni-da, shu yerda o'tiribdilar. Uy, yo'lli. Chiqdim men, kelyapman. Когда команда без меня выигрывает, это уже неинтересно, да? Потому что со мной она по-любому выиграет. Qaysi biridan boshlaymiz? Qaysi o'yinni ko'rsamda bitta o'zini yopdi, komanda komanda hech kimga ahamiyat bermayapti. Komanda ham bor, yozasang, kommentariyaga hamma menga qo'shib. Keke oldim. Ya shunaqa. Bosh bor ekan, pizdez uryapti, lekin bor. Yana mom bosganman-da, urib tashladi. Бля, bosh ushlab qoldi, mani ham. Uchta герой yoqadi. O'yda. Lina, Shtorm, Snayper. Snaypermi? Eng yoqqan o'sha snayper. Mana shu Dotani man snayperdan o'rgangan. Snayperda ko'p muvla bo'lmaydi-da. Ani avtoataka-yu. Dagger bilan. Ha, dagger bilan. O'sha narsa qiziqda, misol snayper tez o'lib qoladi agar kamchilik ushlab olsa o'ldirib qo'yadi. O'sha snayper poylab turib chetdan yopishtiradi. Shunisi narsa bor. Tez uradi-yu, o'shanisi qiziqda, ya'ni turs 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 kritlar chiqib qolsa orada. Massivga. Ha, narsa bor. Hech kim yo'q massivdan hozir. Yo kimdir bormi? Ko'radi bor. Massivdan bormi bu kim hozir? Chatga yozib yuborsa, sizlarga gap bor. 1100 ta odam hamma uyqusirab, oz tomosha qilib o'tiribdi-da. Mana shu nom qo'shilgan. Telefon kelmay qoldi. O'zi olamanmi yo Lina olsinmi? Maoli. Maoli. Tamam, ketdi. Matdan dede chiqaramiz. Hastam necho? Massivdan bormi bu kim? Massiv necha edi? Sunadiki? 5. Massiv 5. U anu bozor bormidi? Bozorcha. U koreyslar ko'p a? Koreyslar qolmadi hozir. Oldin o'sha yerda anu netga bo'lardi, hozir bormi yo'qmi bilmadim. Arena degan. Ikkinchi etajda. Bor hozir. Katta. Arena borganmisan? Ha. Karyera o'sha yerda boshlangan Toshkentdagi. Birinchi shu kelganimda o'sha yerda o'ynaganman borib. Vladlar bilan anu. Vlad taniysizmi? Zepro Game. Sergelili. Bu kirib oling. Stan сразу по таймингу. Vlad, Vlad, Vlad. Taniysizmi? Ha. Bля, bunga abiso bersa подвох. Bitta bursiga boru. To'p oldimi? Ha? Nechta bo'ldi? Mana mana shu. Bumi? Ha, qochish kerak bu yerdan. Ой, хорош. Я зато. Шторм uchib keladi hozir. Abisalom ochildi endi. Linami? Cho'tga o'ynayapti Lina borib. Daggerni ham vaqtida ishlatyapti-da. Shtorm kutib. Oy, bля, lekin dagger ochildi уже. 14. Ha, qochib turaylik. 14 ta qoldimi? Давай, давай. Qancha o'zi meni 30 ta bo'ldi. Qaragan. Yo, 23. Qolib ketdi. Anam taniysanmi uni? Qilishgan, narkoni. Narko? Ha, taniyman. AMS'ga yutganman bir gap. Ha, kontrda. Kontrda birga o'ynab tursan. AMS'ga faqat. No, AMS'da. Anu yashik zona bor-u. Kalashenka. Ha. Spawnni ham yutganman. Narko. Kirib turadi-ku streamimda, anu moder-ku menda. Kim? Narko. Бля, olti beradi-yu san sizga. Uy, хорош, boru. Бля. Kabana. 13 ta kill qoldi, boru. Illyuziya bu manimcha. Bayt qo'yib, illyuziya. Urib qo'ydi illyuziyasi. Bash, bash, sikka, bash. Yo, unga bora olmayman. Unga bora olmayman. 13 ta qoldimi? Ha, 13 ta qoldi. Ata kritam yomon uradi bilasizmi? Nice. Kritam ishlaydi. Krit olamiz. Beringlar bir sekund ko'radi. Bounty olamiz mana. Бля, не трогай куру. Заебал. Ой, бля, РП под четверым дал. Давай, давай, urvoringlar hammasini. Фу, бля. Jagger нереально uryapti ekan. Давай, keldi. Men oldimga, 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 jigar. Bitta, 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 ikkita. Oy, zo'r. Qoldiraman shuni. Voy, voy. Zo'r. 3, 9 килов осталось. Сулику, ассаламу алейкум, спасибо за 5000, брат. Бля, anu uyalib turdi joyida ko'rdingizmi? Swap qildi-yu, shu xatoligini sezdi-da, ya'ni uyalib turdi. Брат, а так он не специально, он pushaymon yedi qilgan ishiga. Он Linu swapnul, она умирала. Mana o'zi ham yozyapti. Yomon save bo'ldi lekin Vengadan. Hozir real yozyaptilar manimcha. Siqilmang Zokir aka, endi bo'lib turadi. U ham atay qilmadi. 2.18 mi? Yo, точно atay qilmaganlar. Я тоже с 5 мотива Азиз звать меня, я с арены. Азар, брат, ты приезжал на чем к нам в 2017 году? Вспомни, Шерзод позвал в арену. Если будет время, приезжай в арену, красиво встретим. От души, иншалла, брат. Да, там карьера начиналась у меня. Идем, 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 идем. Давай, родной. Любого, любого заметку, бля, накажу, пиздец. Любого tik-tik spy. Seka shunaqa deydi. Ana yana bitta o'rtog'i bor uni. Nuri, Nuri. Nuri, ha, o'sha. Tik-tik spy. Xarizmasi пиздатый o'shani ham. Давай, родной. ГОСТ взял? Есть ГОСТ? Нет. Да, есть, есть. Ой, бля. Встань. Куда ты убегаешь, брат? Запаниковал. Ular bildi уже. Кираса палит меня, что я тут. Давай, родной. Ой, бля, оставь, это нужнейшие киллы, брат. Стан, дай. Ой, urmabdi герой, блядь. Ну, kirsam man uraman, gap yo'q, lekin keyin o'lishim mumkin-da. Хуй с ним. Shiyar bo'lib ketdi, tron tagida. Rosh urib, bemalol, a? Kelib 7 ta kilo qoldi. 7 кило. Кто мне там задонатил? Yana slot berib oling, Umar. Bitta qoldi. Aza qalay slot bormi? Chip va CDL. Bo'ldi, beraman, bo'ldi keyingi o'yinga. Бля, они убивают, да? Бля, они убивают. Пускай делают. А чё диффуза не даешь? Ur bitta, bitta ur. Крит. Давай. Ой, Магнус, РПС bormi? Вот здесь я с ними подерусь сейчас. Баш, баш. У. Bitta, bitta, бля. Пиздец, 6 кило, 6 осталось. Что-то sovuq bo'ldi, а, bu там, а? Надо включить кондиционер. Нормально sovuq tushdi. Anu 36 kil degan qani? E, u uxlab qoldi menimcha уже. Doim dam olish kerak. Ay, yo'q. O'zini vijdoniga tashlasa tashlaydi. Ular aytib qolsa, "Ey, мужик сказал, мужик сделал" deb qolsa kerak. Siz ham sekin bayt qilib qo'yasiz, такой. O'ta hamma мужик lar-ku. Gapiga javob beradigan. Вместо скади лучше линку взять, я не знаю. Linkka baribir мобильный Hex линк. kerak. Ha, yo Hexmi. U уже Yutuq bo'lgan kayfiga. Shtorm ikkisiga qarshi Delinka. Nima ol, yarim lepta o'rniga Butterfly olaymi aka, nima deysiz? Ha? Jagger urolmaydi, ha? Cho'tki bo'ladi. Ha, давай, давай. Ловкость, udarga yana. Ловкость o'xshaydi. Boshlaydi. Сколько у нас МС? 457. Full комплект. Sekin qizyapti. Qizyapti. Voy, kimdir bor. Smoking ochildi yo tugadimi smok? Yo'q, endi bosildimi? 6 килов. Давайте, ребята, мне 6 килов надо. Buni tez urolmasam kerak. Vo, fissuraga tushdi. Давай. Ну, после РП мне надо по-любому. Ой. А? Yo'q, mantasi bor. Ha, manta bosib 6 beradi. Bu yerda RP bor-da, ishonsmi? Ana endi ketdi. Bo'pti, Vengerdan boshlaymiz. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Voy, бля, ololmayman, borib kill. Прикинь, bitta ham ololmadim aka kill. Mana shuni хотя бы. Voy. Бля, 3 ta kill bor edi, borib. Mana shu. Voy. Voy, бля, ko'rdingizmi aka? Krit chiqdi. Krit. 4 ta qoldimi? Да. Давай, родной. Sakra. Давай. Sakra. Sakra. Бля, чё он боится? Uni. Voy, buni ham. Voy, zo'r. Cho'tki bo'ldi boru, bitta kill. Давай, Шторм, sakra. Метка, метка, метка o'shanga. Просто метка, брат. Меткasi bor ekanda. Всё. Всё. Где ты, брат? Мы тут. 36 килов сделано. Qani endi u? $100 yo'q, 100 ming so'm bo'lsa kerak, bilmadim yana. Ketadiga topib kellaring dedi-ku. Bo'ldi, yotdi. Uxladi. 100 ming abshat qilgan. Ya, o'ldira olmaysiz buni. Бам, Клоп еще, красавчик, продлил стан. Бля, летит Шторм, дагер. Гост, гост, гост. Ой, хорош ли наоборот. Гост, брат. И dagger bor edi-ku, nima dagger bermadi? Ну, у меня есть байбек, но, блядь, не хочу я продавать слоты, да? Там мне как минимум сейчас один слот нужно продать, чтобы купить траву. Подожду лучше. Идти. Промух уряпс. Суки. Ой, гост. А, все, пизда тебе. Endi urib tashlaymiz dronni. Децл. Давай, ketdi. Butterfly bilan necha emas? 472. Что, он тоже МС дает, что ли? А вы не знали? Не. Bo'ldi, endi o'chdi. 315 bo'ldi. MS beradi bu? Я не знал этого, честно. Но раньше он не давал, сейчас, может, дает. Да, раньше не нажималось. Да, а сейчас теперь нажимает. Bitta mandan qadam bo'lsa, Всем кулубским ребятам assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima gaplar? Sog'liq. Bo'ldi, bo'ldi, bu videoga yozish kerak-da, такой кругляшокka. Yo strimgami? Strimga, ha? Strimgami? Ha, fanatlarning ko'p ekan, kommentariyalarni o'qib chiqdim. Massivdagi akalarga assalomu alaykum. Qalaysizlar, valla tuzukmisizlar? Bugungi mehmonimiz Sunnatik. Что с тобой-dan salom sizlarga. U jalla patsdan chiqdim boru. Oy, хорош. Похуй, urushamiz. Bitta uray. Sani ham. Ne, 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 ne. Bash, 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 bash. Uy. Kriplar yomon uryapti. Massivdagi akalarga assalomu alaykum. Bo'ldi. Xo'sh. Bu swap qiladi. U yo'li nima qilishyapti? Endi o'ziga keldi Sergey Lili. Endi zo'r o'ynayaptilar lekin. Уже поздно, да? Bitta uring. Bitta. Zo'r. Gap yo'q.